Do'stlar, bugun sizlarga Excel va Google Sheets'da ishlatiladigan VLOOKUP ya'ni VPR funksiyasini tushuntirib beraman. VLOOKUP funksiyasi 4 argument bilan ishlaydi. Quyidagi sintaksisda yoziladi. VLOOKUP jadvalning birinchi ustunidan berilgan qiymatni qidirib, shu qator bo'yicha ko'rsatilgan ustundan ma'lumot olib keladigan funksiya hisoblanadi. Bu yerda qidiruv siz topmoqchi bo'lgan qiymat bo'lib, u har doim jadvalning birinchi ustunida joylashgan bo'lishi kerak. Bizning misolda bu xodim ID'si hisoblanadi. Jadval qidiruv amalga oshiriladigan butun jadval oralig'i. Bizning misolda A3 dan E14 gacha. Ustun indeksi natija olinadigan ustunning tartib raqami bo'lib, u jadval ichida chapdan o'ngga qarab sanaladi. Bizning misolda xodim birinchi ustun, fish ikkinchi ustun, bo'lim 3-chi, lavozim 4-chi, oylik 5-chi ustun hisoblanadi. Taxmin qidiruv turini bildiradi. Agar 0 yoki false yozilsa, faqat aniq mos kelgan qiymat olinadi. Topilmasa n chiqadi. Agar 1 yoki true yozilsa, taxminiy moslik ishlaydi. Ya'ni qidirilayotgan qiymatdan kichik yoki teng bo'lgan eng yaqin qiymat olinadi. Keling sizlarga quyida VLOOKUP funksiyasini amalda bajarib beraman. Mana ko'rib turganingizdek bizda formulamiz ishladi. Video yoqqan bo'lsa, like bosing va izohda o'z fikringizni qoldiring. Kanalimiz rivoji uchun kanalga obuna bo'lib qo'ying.